og'ayni mishsalar zo'r o'sishi uchun full body ishlab, kam dam olib, tez ishlab, butun badanga ishlab ketish kerak ekan. Men ham shunaqa deb eshitganman, lekin umuman dam olish kerak emas deb o'ylayman. Ana yurak urishing joyiga kelmasdan hansirab turganingda ikkinchi podxod qilsang, вообще zo'r bo'ladi. Hey bolajonlar, bunaqa xato fikrlashni to'xtatinglar. Seni ham fikring xato, seni ham fikring xato de. Sizlarga aytib o'tsam, full body ishlamaydi. Boshida 1-2 oy ishlashi mumkin, keyin faqatgina split trenirovkadan foydalaninglar. Bu trenirovkani o'g'il bolasi. Sen aytayotganingdek tez dam olmasdan yugurib ishlash kerak, yurak urishi joyiga kelmasdan deyapsan, вообще bo'lmaganga bilmadim kimdan eshitib olgansan. Nabarot, podxoddan podxodga yurak urishi joyiga kelib, hansirashing joyiga kelib, keyin qilsang, sen mishsalarga o'sishga stimul bera olasan. Dam olmasdan qilsang, sen umuman neeffektivniy trenirovka qilib chiqib ketgan bo'lasan. San ham shunga bunaqa xato fikrlamanglar. Dam olishga keladigan bo'lsak, organizmingni eshitgan hech qanaqa soat kerak emas. Nafas urishing joyiga keldi, yurak urishi joyida, keyingi podxodga o'tasan. Asan full body demeding, qaysi biring u ham ishlamaydi. Faqatgina split trenirovkadan foydalaninglar. O'shanda natijani ko'rasizlar. Asan obuna bo'lib qo'ygan.